Telegramdagi kuchukcha zamon uzbot manzilimizga namanganlik yurtdoshlarimiz suv muammosi bilan bog'liq holat haqida murojaat yo'llashgan edi. Aytishlaricha mas'ullar vaziyatni o'rganish uchun manzilga borishar ekanu, ammo masala hech ham o'zining ijobiy yechimini topmas emish. Masalani o'zi hal qilmoqchi bo'lgan fuqarolar esa boshi g'alvaga qolganini ham aytib o'tishgan. Pop tumani Uchbular qishlog'idagi tomorqa sug'orishdagi muammolarning yechimi nimada? Ekinlar va daraxtlar qurmoqda, ammo fermerdan suv ortmayapti. Muxbirimiz Umida Qo'shoqova mazkur muammo sababini tahlil qilish va real vaziyatni o'rganish uchun ushbu hududga bordi va aholi bilan suhbatlashdi. Uchbularliklar qishlog'imizda mana bu sobiq maktabning binosi o'rnida davlat maktabgacha ta'lim bog'chasi qurilishi. Erta-indin bolajonlarimizning maktabi boshlanib, har gal sel kelganda tagidan yemirilib ketadigan omonatgina ko'prigimizni ta'mirlanishi yoki tegma tukilaman deb turgan simyog'ochlarimiz va hatto kichkinagina qishlog'imizni ikkiga ajrab, ikkita mahalla fuqarolar yig'iniga qarashiga bo'lgan e'tirozlarimiz, kamchiliklarimiz ham nafaqat o'zimizni, balki o'simliklar, turli ekinlarimiz, dov-daraxtlarimizni yozning jazirama issig'ida suvga bo'lgan tashnaligi oldida hech gap emas deydi. Ha, qishloq aholisining bildirgan fikrlariga quloq tutsangiz, chindan ham yechimini topishi mumkin bo'lgan muammolari talaygina. Biroq biz telekanalimizning Zamon Uzbot ijtimoiy tarmog'iga kelib tushgan suv muammosi bo'yicha yo'llangan murojaatlar sabab bugun shu qishloqdamiz. 150 ta xo'jalik mana shu turbadan suv ichiladi. Hamma ilma keshik bo'lib, yomon bo'lib ketganligi uchun suv olib ketish juda katta muammo bo'lyapti. U ham yetmaganday, mana shu aholimiz bo'yicha shu yil faqat kim muammoni mana shu suv masalasi bo'ldi. Lekin bular keladi, yig'ilish qiladi, muammoni hal qilishga harakat qilyapti. Lekin muammomiz hal bo'lmayapti. Mahalla raisi aytayapti, men qilmayman, zadishka oldiramiz deb va'da bergan bizga 3 kundan oldin. Hali mana zadishka ham olingan yo'q, hech qanaqa mana suv muammosi hali. Osilar keldilar, suvni ko'paytirib qo'ydi. Undan oldin suv yo'q edi. Kechqurun ur to'palang. Erkaklar, qariyalar, hatto ayollar ba'zida tunlari ariq yoqalab chiqadi. Qiyinchiliklarni bartaraf etish uchun mahallamiz raisiga bir necha marotaba murojaat qildik. Biroq rais bizga yordam berish o'rniga mana shunday holatda kutilishi mumkin bo'lgan ko'ngilsizliklarga undamoqda deydi qishloq yigitlari. Hokimiyatga bordik, vatxozga bordik, prokuraturaga bordik. Endi bizni uchastka IIBga bizni yozib beribdi, paxtaga zo'rlik qilib suvimizni olib qo'ydi deb, lekin biz u ishlar qilmaganmiz, bizga tuhmat qildi bu ishda. Biz borib tushuntirish xatlarini yozib berdik. Mahalla ko'mimiz ham aytayapti, borib urush janjal qilib olgan kerak bo'lsa suvni deyapti. Qayga urush janjal qilgan? Jinoyatki, ikkita farzandim bor, orqasidan qamalib ketayapman birortasini urushib turib. Xonadon sohiblari pandemiya sharoitida tomorqasidan oladigan mo'l daromadga umid bog'lagandi. Ular nafaqat ro'zg'or tebratish, balki bugun yer va mulk solig'i to'lovchilari hamdir. Endi paxta boyligimiz, milliy boyligimiz, paxtaga hech kim qarshi qilishga hech kimning haqqi yo'q. Lekin hech qanaqa noqonuniy ravishda zadushka tortib, suv o'tib ketdi. Shundan keyin bu yoqqa suv chiqmay qoldi-da. Aholi ham murosaning yo'lini tanlagan, biroq bu murosaga yechim yo'q. Shu o'rinda bizni va hatto mutasaddilarni ham uzoq kuttirgan mahalla raisidan javob oldik. Negaki rais fermerga aholi nomidan turbadan suv tortib olishga og'zaki ruxsat bergan ekan. Unaqa hech qanaqa gap bo'lmagan. Birinchidan, bu zadushka bo'yicha bunda mana shu universitetdan hech marta chiqqanman. Hatto 10 yanvarda ko'rsangiz bola alohatimni chiqqanman. Mana shu muammo bo'lishini bilib, 2018-yilda ishchi guruh kelgan vaqtida ham muammo ko'tarilgan. Fermerning bu xatti-harakatini Namangan viloyat nasos stansiyalari va energetika boshqarmasi Pop tuman ishlab chiqarish bo'limi mutasaddilari noqonuniy deb baholab, turbadan tarmoq tortib quloq o'rnatish bo'yicha qilgan murojaatiga rad javobini berganmiz deydi. Dushkani biz o'rnatmaganmiz, o'rnatishga ruxsat ham bermaganmiz umuman. Haqiqatan ham bu fermer xo'jaligi rahbari chiqqan zadvishka o'rnatish masalasi. Biz kelib o'rganib ketganmiz bu yerga zadvishka o'rnatish mumkin emasligini. Nasosni texnitskiy xarakteristikasiga salbiy ta'sir ko'rsatishligini, suvni taqsimotiga salbiy ta'sir ko'rsatishligini aytganmiz, tushuntirganmiz bunga. O'z boshimchalik bilan o'rnatishibdi, lekin bizga da'vo qilishyapti shu nimalar hujjatlarimiz bor zadvishkaga deb. Yo'q, hujjatni lekin mana so'radik, bizga ko'rsatib berolganlari yo'q. Sizdan oldingi fermer ham o'sha chinortadan chiqqan. O'sha suvni mana shu yerlar ekilgan. Hech qaysi mana shu jali o'zim yonimdan mablag'imdan mashinadan o'shaga tushirib berdim 150 metrga tushirib berdim yerda bosh tushirib berdim bularga bordim xatmini mana xatim viloyatga bordim fartalga bordim o'zim kelishgan holda klass artsofni boshlig'i transdonni boshlig'i aka hujjat hammasi xabarda muhsin deganlar bor aka bizda mablag'imiz yo'q deyishdi o'zim namangandan olib kelib mana
задвижки, мы будем толдрять зака. Халк, инде халк, ичканде булар услуги кушка хакио, инде азер эчиятуи, лекин хаклар. Мана бу йер остадан трубу уткиан булуп. Aholi tomorqasini ana shu turbadan o'tgan suv orqali sug'oradi. Lekin bu yerda asosiy muammo fermer xo'jaligi noqonuniy ravishda turba o'tkazib, mana bunda zadvishkani o'rnatib olganida. Mutasaddilar bugun va'da berishdiki, ana shu qurilma bugundan olib tashlanadi va aholini suvga bo'lgan muammosi yechiladi. Umida Qo'shoqovsinidan Hamidov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Namangandan.